Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Ushbu kunda tavallud kunini nishonlayotgan insonlar barchasini tabriklab, shu qatorda bugungi kun malikasi bo'lgan Shahnoza opani tabriklab, mehribon singillar Shohida opa dil izhorlarini yo'lladilar. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin, Shahnoza opa. Hech qachon ko'zingiz nam, dilingiz g'am, ko'nglingiz alamni bilmasin. Sizga oilaviy xotirjamlik, sog'lik va barokatli umr tilayman. Kim ne desa desin mayliga, qo'yib bergum haqning zayliga. Gard tekkizmang opajonimga, mening opam eng yaxshi opa. Ular borki egilmas qaddim, yo'q bo'lsalar bir puldir qadrim. Qalbda cheksiz sof muhabbatim, mening opam eng yaxshi opa. Tabassumi go'zal oyligim, quvonchimsiz xush chiroyligim. Alloh bergan ne'mat boyligim, mening opam eng yaxshi opa.